Vay. Mamana qarayla. Sori shopmi? Voy, rosa zo'r skidkalar bo'yotgan ekan. Mamana qarayla. Qaqirs o'zingiz sumkalar, mam ziyora qaray. Voy, atgi 79 mingmi? Vay, zo'r ekan. Manzilini ko'ringlar, chiqadi ekan. Yuzobot 5-chi kvartalmi? Voy, qani borib ko'ringlar, nimalar bor ekan? Manzilga to'g'ri keldim ekan. Mamitda Amerika elchixonasi. Demak, keyin bu yerda Shifonur klinikasi. Demak, shu kelasining o'rtasida bo'lish kerak. Qayerda ekan? Anumi, Sora shop. Ana-ku topdim mana. Bu yo tarafda ekan. Sora shop tezroq borish kerak. Zo'r narsalar bor. Vay, Sora shopni topdim. Sora shop eng zo'r magazinda. Hamma narsa skidka bo'libdi-ku bu yerda. Qani ichkariga kiraylik. Qani kirib ko'raylik-chi. Nimalar bor ekan Sora shopda? Zo'r narsalar bordir. Qani